O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vaziri hamda Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining tegishli buyruqlariga asosan viloyat Ichki ishlar boshqarmasi va uning quyi tizimlarida xizmat qilayotgan xodimlarning oila a'zolari o'rtasida otam, onam va men sportchilar oilasi shiori ostida ko'p kurash sport musobaqasi o'tkazildi. O'tkazilgan sport musobaqasida Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, Andijon shahri bo'yicha Ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi hamda shahar tuman Ichki ishlar bo'limlaridan 30 dan ortiq sportchi oilalar ishtirok etdi. Musobaqa shartlariga asosan dastlab qumnoq startlar, estafeta, arqon tortish va arg'imchoqda sakrash turlari bo'yicha bellashildi. Musobaqa yakuniga ko'ra faxrli 3-chi o'rinni Andijon shahri bo'yicha ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasining Shoyatbek Mamajonovlar oilasi qo'lga kiritgan bo'lsa, 2-chi o'rin esa Baliqchi tumani ichki ishlar bo'limining Behzod Xo'jambular oilasiga nasib etdi. Mutlaq g'oliblikka Jalaquduq tumani ichki ishlar bo'limining Ixtiyorjon Egambular oilasi munosib deb topildi. Musobaqa yakunida barcha ishtirokchilarga esdalik sovg'alari tantanali ravishda topshirildi. Andijon viloyati ichki ishlar xodimlari o'rtasida musobaqa bo'lib o'tdi. Barcha qatnashuvchilar hammasi faxrli 1-chi o'ringa loyiq edi. Biz unda faxrli 1-chi o'rinda oldik. Bunaqa musobaqalar ko'p bo'lishini istab qolamiz va boshqa ichki ishlar xodimlari oilasiga ham bunday musobaqalarda qatnashishini tilakdoshimiz. Shu musobaqani tashkillashtirgan rahbariyatimizga ham kattadan katta tashakkur bildiramiz. Ushbu o'tkazilgan musobaqa ichki ishlar organlarida xizmat qilayotgan oilalar o'rtasida sog'lom muhitni shakllantirish hamda sportni keng ommalashtirishga xizmat qilishi bilan ahamiyatlidir.